Yurtimiz tibbiyot tizimini rivojlantirish, uning moddiy texnik bazasini mustahkamlash bugun davlatimiz siyosatining muhim yo'nalishlaridan biriga aylandi. So'nggi yillarda Surxondaryo viloyatida ham tibbiyotning barcha yo'nalishlarini isloh qilish borasidagi ishlar keng ko'lam kasb etmoqda. Ayniqsa keyingi 5 yil Surxon vohasi tibbiyot tizimining barcha yo'nalishlarida yuksalishlar yili bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ma'lumki 2021 yil 27 may kuni davlatimiz rahbarining aholiga gematologiya va onkologiya xizmatlarini ko'rsatish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarori e'lon qilingan edi. Mazkur hujjat ijrosini ta'minlash maqsadida respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Surxondaryo filialida ham samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan bir 5 yil ilgari bizi bemorlarimiz ximiya preparatlar bilan davolash, ular bilan ta'minlanish 30-35% bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunga kelib 95% ta'minlanyapti. Bundan bemorlarimiz ham xursand. Bundan tashqari mana bizim filialimizda ham nur aparati o'rnatildi, teravolt. Ilgari nur olish uchun Surxondaryo viloyatidan bemorlarimiz Buxoro viloyatiga, Toshkent shahriga borib davolanar edi. Hozir bartaraf bo'ldi, o'zimiz o'rnatilib, xorijda 3 ta mutaxassisimiz o'qitib kelganmiz, bugungi kunda ishga tushdi. Bemorlarimiz hozir o'zimizda davolanyapti. Undan tashqari, hurmatli prezidentimiz tomonidan alohida onkologiya sohasiga e'tibor berilgani tufayli mana bizda 100 ko'rgiga mo'ljallab 18 milliardga yangi bino ishga tushadi, xudo xohlasa 4 qavati qurilib bitirildi. Toshkentdan har oyiga Respublika onkologiya markazidan mutaxassislarimiz keladi, master klasslar qilib, markazimizda jarrohlik amaliyoti o'tkazish yo'li qo'yilgan. Mana bugun tibbiyot fanlari doktori kelib, og'ir operatsiyani o'tkazdi. Bundan tashqari, bizning markazimizda qilinish imkoniyati bo'lmagan laboratoriya analizlarini boshqa joylarga qilib borishga to'g'ri kelardi. Hozir biz markazimizda Turkiyaning Karelab laboratoriyasini ochganmiz. Bu ham kasallik bemorlarimizga qulaylik. Markazimiz o'zida bemorlar tekshiruvdan o'tkazish imkoniyati bor. 210 dan oshiq analizlar qilinadi. 6 yilgi onkologiya sohasiga nisbatan bugungi kunda mutlaqo farqi bor. Bemorlarimiz ham bundan xursand. Asosiy bemorlarimiz to'liq 90-95% shu yerda davolanib ketadi. Toshkentga borib davolanish yoki bo'lsa boshqa joyga borib davolanish zarurati yo'q. Hamma imkoniyatlarimiz mavjud. Bugungi kunda dunyo bo'yicha barcha onkologlarimizning birinchi vazifasi kasalliklarda erta aniqlash, erta yordam ko'rsatish. Har bir tumanga kuratorlar biriktirilgan, har haftasiga 8 joyda fuqarolarni bor tibbiy ko'rikdan o'tkazib keladi. Kvartal oladigan bo'lsa 145 ta kasallikda erta aniqlash imkoniyatiga bo'ldik. Ularni erta aniqlasa qanchalik shunchalik ular uzoq umr ko'radi, shunchalik bundan mutlaq sog'ayib ketadi. Ilmiy amaliy tibbiyot markazining Termiz filiali zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan. Jumladan chet eldan yangi nur terapiyasi apparati keltirib o'rnatilishi va mazkur markaz shifokorlarining xorijdagi nufuzli klinikalarda malaka oshirib qaytishi ayni muddao bo'ldi. Ilgari bemorlar bu turdagi muolajalarni olish uchun respublikamiz markaziga yoki chet eldagi nufuzli klinikalarga yo'naltirilgan bo'lsa, endilikda bu muolajalar shu yerning o'zida amalga oshirilmoqda. Nur terapiya kobalt apparatimiz ishga tushdi. Bemorlarimizning og'iri yengil bo'ldi. Qashqadaryo, shu Buxoro viloyatlariga, Qoraqalpoq, Ustan, Toshkentga borayotgan bemorlar o'zimizda nur terapiya davosini olyapti. 3 kungacha 100 dan ortiq bemor bizda davolandi. Ularda asoratlar kuzatilmadi. Hozirda 70% bemorlarimiz davolanib, o'z muolajalarini olib turibdi. Bu apparatimiz Chexiyadan keltirilgan, bu kobalt bilan ishlaydigan apparatimiz, o'zidan nur tarqatadigan radioaktiv modda, u yarim chiqarilish davri 5 yilgacha yaxshi samarador ishlaydi. Hozirda apparatimiz yaxshi ishlayapti. Bemorga birinchi MSKT-da o'sma soha belgilab olinadi, keyin kompyuterga tushiriladi. Kompyuterga tushirilib, o'sha o'sma soha chizib belgilanadi. Chizib belgilangandan keyin bu terabaytlik kompyuterimizga beriladi. O'shandan keyin u joylarini belgilab avtomatik ravishda ishlay boshlaydi. Nur terapiyasi qachon qo'yiladi degan savol ham tug'iladi bu yerda. Tarqab ketmagan nur, masalan, metastaz bermagan o'smalarga beriladi. Bir joyda bo'lgan o'sma tananing har joyida bo'lsa, ularga tavsiya qilinmaydi. Faqat bir joydagi o'smalarga beriladi. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Surxondaryo filialida hozirda 6 ta bo'lim faoliyat ko'rsatmoqda. Mazkur tibbiyot muassasasi malakali shifokorlarining sa'y-harakatlari bilan o'tgan yil davomida 7549 nafar bemorda davo muolajalari amalga oshirildi. Bu 2020 yilga nisbatan 113.4% ni tashkil etadi. Joriy yilda ham bu boradagi ishlar izchillik bilan olib borilmoqda.
Oshqozon biz o'tirgandim uchun xirurgiya bo'limida operatsiya bo'ldim. Operatsiyam juda yaxshi chiqdi. Mana mesistra qizlarimiz juda yaxshi qaraydi. Sharoitlar zo'r, dori-darmonlar bepul. Hamma narsa yaxshi. Davolanayapman. Har 21 kunda ximiya dorilarini olayapman. Sharoitlarimiz juda yaxshi. O'zim juda yaxshiman. Mana shu operatsiyadan chiqqan beri Xudoga shukr juda zo'rman. Sog'lig'im juda yaxshi. Tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar natijasida so'nggi yillarda poytaxtlik shifokorlar hamkorligida Surxon vohasidagi barcha tibbiyot markazlarida kam invaziv va yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari o'tkazilyapti. Jumladan, respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining malakali xodimlari tomonidan mazkur filialda ham murakkab operatsiyalar amalga oshirilmoqda. 12 apreldan buyon bizda Surxondaryo viloyatining barcha tumanlarini qamrab olgan holatda keng qamrovli tibbiy ko'riklarni o'tkazmoqdamiz. Onkologiya sohasi bo'yicha Boysun tumaniga biriktirilgan bo'lsam, bu tumanda onkologiya markazini Termiz filialidagi yetakchi mutaxassislarning birgalikda hamda teri tanosil markazi mutaxassislari va boshqa ko'z kasalliklari mutaxassislari bilan birgalikda aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazamiz. Maqsad nimadan iborat? Maqsad avvalambor uzoq hududlarda joylashgan aholiga yuqori malakali tibbiy ko'riklarni yetarli darajada taqdim etish imkoniyatini yaratish. Ikkinchidan, aholini tuman, viloyat, respublika miqyosida davolanishga muhtoj bo'lgan qatlamini qayta ko'rib chiqish va ularni o'z navbatida, o'z vaqtida kerakli joyda davolanishini ta'minlashdan iborat. Xususan mana shu 3 kun 4 kun davomida biz Boysun tumanida bo'lgan bo'lsak, Boysun tumanida biz 2000 dan ortiq aholini ko'rikdan o'tkazildi shu 3 kun 4 kun ichida. Shularning ichidan aksariyatiga tuman miqyosida ambulator yoki tuman tibbiyot birlashmasi qoshida maxsus davo o'tkazish imkoniyatiga ega bo'ldik. Qolganlariga ma'lum bir qismiga, bir 10-15% qismiga viloyat miqyosida davolanish, 5-10% qismiga esa respublika miqyosida davolanishga elektron yordamlar taqdim etildi. O'ylaymanki, bu xalqimizni hozirgi kunda tibbiyot sohasida oborayotgan islohotlardan, yaratilayotgan imkoniyatlardan yanada mamnun bo'lishlariga sharoit imkoniyat yaratadi. Xususan yetakchi mutaxassislarni tashrif buyurishdan yana ikkinchi bir maqsad borki, bu ham bo'lsa hozirgi kunda ilmiy amaliy markazlarda bajariladigan yuqori texnologik operatsiyalarni chekka hududlarda ham amalga oshirish. Shu jumladan mana o'zingiz guvohi bo'lib turibsizlar, biz hozirgi kunda Respublika onkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazini Surxondaryo filialida mana bugun yana bitta yuqori texnologik operatsiyani bajarish imkoniyati bo'ldi. Kelganingizdan beri bu markazda hozirgi kungacha 5 ta shunday operatsiya bajarilgan. Markaz xodimlari hamda filial xodimlaridan birgalikda chambarchas operatsiyalar yo'lga qo'yibdi. Bu nimani beradi? Birinchidan, bu yerdagi mutaxassislarni malakasini yanada oshirish, ulardan Toshkentga borib malaka oshirmasdan, balki yetakchi mutaxassislarni jalb qilgan holatda joyida malakasini oshirish ishlari amalga oshiriladi. Ikkinchidan, bu narsani biz mana tumanda, Boysun tumanida ham 3-4 ta operatsiya bajardik. U yerdagi jarrohlarni ham o'sha onkologik hushyorligini oshirish va zarur holatlarda o'sha yerda aholiga birlamchi zarur yordam ko'rsatish va yuqori texnologik imkoniyatini ko'rsatish bizda mavjud bo'ldi. Mazkur tibbiyot markazida qizlar va ayollar orasida onkologik kasalliklar tarqalishining oldini olish va erta diagnostika qilish yuzasidan samarali ishlar olib borilyapti. Shuningdek, erkaklarda uchrashi mumkin bo'lgan onkologik kasalliklarni ilk bosqichlardayoq aniqlash maqsadida filialga zamonaviy ultratovush tekshiruvi apparati keltirilgan. Uning yordamida malakali shifokorlar tomonidan onkologik kasalliklarda gumon qilingan fuqarolar chuqurlashtirilgan tekshiruvdan o'tkazib kelinmoqda. Shifoxonada 2009 yildan buyon ishlab kelmoqdamiz. 2012 yildan buyon ultratovush tekshiruv apparatida ishlab kelaman. Ushbu apparatda o'sma kasalliklarini barvaqt aniqlash, ya'ni erta bosqichlarda aniqlash, ayniqsa o'sma, sut bezi o'smalarini, ya'ni bundan tashqari bachadon bo'yni, bachadon raklarini erta tashxislashda amaliy yordam juda ahamiyat kattaroq apparat bilan tekshirishda. Yangi apparatimiz Sonoskop S apparati zamonaviy qon tomirlarini aniqlash, boshqa shunga o'xshash eng asosiy kichik bosqichlarda ham tezroq aniqlash imkoniyati beradi apparat orqali. Ultratovush tekshiruv apparatida asosan kuniga 25-30 ta onkologik kasalliklarda shubha bo'lgan bemorlarda tekshiruvdan o'tkazamiz. Asosiy bu ultratovush tekshiruv qo'shimcha tekshirish metodi hisoblanadi. Shunga qaramasdan bizni shifokorlarimiz ko'proq bemorlarni yuboradi va tashxislashga yordam beradi. Qo'shimcha yana boshqa tekshiruvlar ham o'tkaziladi.
Ma'lumki, kasallik qancha barvaqt aniqlansa, uni davolash shunchalik oson va qisqa muddatda amalga oshiriladi. Markazga keltirilgan zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar yordamida fuqarolar tekshiruvdan o'tkazilib, kasallik alomatlari mavjud bemorlarga tezlikda tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Natijada, o'nlab bemorlar respublika markazi yoki xorij davlatlaridagi nufuzli tibbiyot muassasalariga bormasdan, shu yerning o'zida dardlariga shifo topishyapti. Saraton kasalligi bo'yicha prostata kelganman. Mana doktorlarimiz, dorilarimiz joylarida vaqtida olib kelib berib turibdi. Mana qizlarimiz qo'l qilib turibdi. Vaqt soatlari hamma narsani. Yotoqxonalarimiz ozoda. Fevralda operatsiya bo'lganman. Kimyoterapiyani ikkinchi marta olishim. Ammo ovqatlarimiz juda yaxshi, toza. Vrachlar juda yaxshi qaryapti. Dori-darmonlar hammasini o'zlaridan beribdi bu yoqlar. Operatsiya mana shu onkologistik xirurgiya bo'limida bo'ldi. Shu yerda davolanib, shu yerda shifo topib o'tiribmiz mana. O'zimni juda yaxshi his qilyapman mana. Ovqatlarim yaxshi. Hammasi mana shu doktorlar sharofati bilan. Mavjud qulay shart-sharoit hamda shifokorlarning yetarli bilim va malakaga ega bo'lishi bemorning dardiga shifo topishida o'ta muhim sanaladi. Bu jarayonda ustoz-shogird an'anasiga alohida e'tibor qaratilayotgani esa inson hayoti bilan bog'liq bo'lgan tibbiyot tizimining rivojlanishida ayni muddaodir. Ushbu jihatlar e'tiborga olingani holda onkologiya yo'nalishida ta'lim olayotgan va amaliyotga kelgan har bitta talaba markazdagi malakali shifokorlarga biriktirilgan. Shuningdek, yosh mutaxassislarning malakasini oshirish maqsadida xorijdagi nufuzli klinikalar bilan doimiy hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Mana bizda Toshkent tibbiyot akademiyasining Termiz filiali ochilgan bo'lib, 4-5 kurs onkologiya talabalari kelib, ham nazariy ham amaliy bilimlarni oshirish huquqiga bugungi kunda yo'lga qo'yilgan. Ustoz-shogird an'anasi bo'yicha bugungi kunda bizning markazda ishlayotgan xodimlarimiz, o'qituvchilarimiz ularga o'zining bilimlarini, tajribalarini o'rgatishyapti. Bundan talabalarimizdan mamnun. Bizda 4 mutaxassisimiz chet elda, Avstriya mamlakatida, Rossiya, Belarusiya mamlakatlarida o'qib kelgan. Ular kelib, o'sha tajriba almashinish hozir yo'lga qo'yilgan. O'sha yerda o'rganib kelgan, o'tirgan tajribalarini mana shu yerda bugungi kunda yo'lga qo'yganmiz. Bundan tashqari, Respublika onkologiya markazi bilan haftasiga 2 kun, seshanba, payshanba kunlari telemedisina yo'lga qo'yilgan. Bunda butun respublika bo'yicha hamma viloyatlar qatnashadi. Og'ir bemorlarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda konsulim qilib olish imkoniyatiga egamiz. Albatta, Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Surxondaryo filialida imkoniyatlar yildan-yilga yaxshilanayotgani bois xizmat ko'rsatish qamrovi kengayib, sifat ko'rsatkichlari ham ortib boryapti. Bu esa bemorlarning o'z dardiga shifo izlab uzoqqa borishiga chek qo'yib, ularning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilmoqda. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidentining birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari faoliyatiga mutlaqo yangi mexanizmlarni joriy qilish va sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan islohotlar samaradorligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni qabul qilingan edi. Aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordami ko'rsatishning sifati, samaradorligi va ommabopligini oshirish, tibbiyot xodimlarining jamiyatdagi o'rni va maqomini kuchaytirish, sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan islohotlar samaradorligini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish maqsadida qabul qilingan mazkur farmon ijrosi bugun o'z natijasini ko'rsatmoqda. Haqiqatan ham tibbiyot sohasini rivojlantirish orqali mamlakatimiz aholisining salomatligi mustahkamlanadi. Ertangi kunga bo'lgan ishonchi yanada ortadi. Sog'liqni saqlash vazirligining ro'yxatiga muvofiq oilaviy shifokor punktlari, oilaviy poliklinikalar va ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda kun-tun navbatchi tibbiyot xodimi xizmat ko'rsatishi yo'lga qo'yildi. Shu bilan birga mahallalarda aholi salomatligi, hududdagi kasalliklarning o'sishi, aholining shifoxonalarga yotishi, shoshilinch tibbiy yordam xizmatiga murojaat qilishi va boshqalar oilaviy shifokorning faoliyati natijadorligini baholash ko'rsatkichlari etib belgilandi. Xo'sh, mazkur farmonning ijrosi qay darajada amalga oshirilmoqda? Buni bilish uchun biz Nukus tumani Kerdir ovul fuqarolar yig'in hududiga tashrif buyuramiz. Nukus tumani Kerdir ovul fuqarolar yig'inida bugungi kunda 586 xo'jalikda 3200 nafar aholi istiqomat qilib kelmoqda. Chekka hududlardan biri bo'lishiga qaramasdan bu yerda aholining munosib turmush sharoitida yashashi uchun alohida e'tibor qaratilib kelmoqda. Masalan, yaqinda bu yerda aholining tibbiy xizmatlardan foydalanishi uchun mahalliy byudjet hisobidan 868 million so'm mablag' ajratilib, zamonaviy tibbiy imorat foydalanishga topshirildi.
Kerder aholisi oldinlari mazkur hududdan 11 kilometr uzoqlikda joylashgan Qirantov ovul fuqarolar yig'ini hududidagi ko'p tarmoqli poliklinikaga borib tibbiy ko'rikdan o'tishga majbur bo'lishar edi. Endilikda esa mazkur muammo bartaraf qilinib, hududning o'zida yangidan oilaviy shifokor punkti o'z faoliyatini boshladi. Xo'sh, mazkur hududda qanday tibbiy xizmatlar amalga oshirilmoqda? Bu haqda batafsil ma'lumot olish uchun mutaxassisga yuzlanamiz. Biz 2017 жылы оптимизацияға байланысты номер 34-ші көп тармақлы поликлиникаға қарасылып қалған еді. Қазіргі күнде мінекей кердір шаңарақлық шипакерлік пункті болып қайта ашылып жатырмыз. Біздің тек арғы мақсатымыз халқымызға бірлемші медициналық жәрдем көрсету болып табылады. Біздің аймағымызда 586 қожалық болатын болса, 3200-ден артық халқымыз бар, соңынан 777 туу жасындағы әйел-қыздарымыз бар. Біздің қолайлықтарымыз қазіргі күндегі күндізгі емлеу бөлмесі, үйге емлеу бөлмелері, кейіннен лабораториялық тексеру бөлмесі бар, және де шаншу бөлмесі, процедурал кабинеттеріміз бар. Біздің енді халқымызға ауырушылықтың алдын алу, медициналық жәрдем көрсету, профилактикалық прививкалар қылу чекарғы мақсатларымыз болып табылады. Tibbiy binoning tantanali ochilish marosimiga hudud aholisi jam bo'ldi. Unda so'z olganlar yig'ilganlarni tarixiy sana bilan muborakbod qilib, aholi sog'lig'ini mustahkamlash yo'lida mehnat qilayotgan salomatlik soqchilariga muvaffaqiyatlar tiladi. Hududda yangidan ish boshlayotgan oilaviy shifokor punktining ochilishidan keksa avlod vakillarining xursandchiligi cheksiz. Buni eshitib beri ovul xalqlari juda quvonishda. Sababi kimni ko'rsang rahmatini aytib atiribdi. Barlıq yerge netib atırıbdı, tileklerim bildirib atırıbdı. 7 jastan 70 jasqa deyengi bəri quvanışlı. Özbekistan Respublikası Prezidentinin 2020 yılı şıxarılğan, 12 noyabr günü şıxarılğan parmanına tikar, Densaulıq Saqlau tarauında birlemşi sanitariyalıq, medicinalıq jardim kursetu mekemelerinin aşılığı rejelestirilgen, so aşılığı da işinde Нөкс районы медицина бірлеспесіне қарасылы екі шаңырақ шипакерлік пунктлары ашылу режеге кіргізіліп, со 22 жылы, со апрель айында керді шаңырақ шипакерлік пункті ашылып, сол халқы үлкен бір қуаныш болып бағышланды. Осындай шипакерлік пунктіміз ендігі жылы, со арбашы, яғни айтқанда Нөкс совхозында ашылатығын болып, олам со режеге кіргізіліп атырыпты. Бұл со кердір халқына 3000-нан астам халқына со медициналық жәрдемді жақылату, яғни айтқанда сол жерде халыққа медициналық жәрдемді көрсету һәм профилактикалық жұмысларын жүргізу кеселіктердің алдын алуға үлкен күш болып сол біздерге үлкен бір вазипаларды қойып атырыпты. Бұның барлығын сол сөйерге бүгінгі күні штат ажыратылып, шипакерлер барып, сол мейірбекелер барып, сол жұмысты басылап атырыпты. Тіббият сахасыда амалға ұшырылатын һәр бір ислоҳат инсон манфааты үшін хызмат қылышы зарурлығы юртбошымыз томонидан бот-бот такрорланып келмоқта. Яңадан ашылатын оилавий шифокор пунктлары ва оилавий поликлиникалар һәм айны ислоҳатлар самарасы десек мубалаға болмайды.